Assalomu alaykum aziz yaqinlarimiz, Sudoxil yozish kunimizni boshlab oldik. Hop, klientimizga bitta Asus VivoBook modelini qilib berdik. Mana, hozir ochib obzorni qilib beramiz. Mana, dizayni alyuminiy rang bo'ladi, silver rangda, metallik korpus bu. Hop, mana dizaynlari. Dizaynlar juda chiroyli, Yevropaga eksport bo'lgan varianti, chunki ularda inglizcha harflar yozilgan. Xo'p, buni ochib hozir Windows'larni chiroyli qilib yaxshidan qilib beramiz. Xo'p, Windows'larni boshladik mana, tezligi juda ham zo'r mana. Windows 3 minutda qilib bo'ladi. Skorisi mana. Xo'p, mana yoqdik. Windows'dan chotki qilib, zavodga yaxshidan qilib tayyor qildik. Egalarni kutmoqda. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib kelaverasizlar.